Opa, rostdan ham medinstitutda o'qiysizmi? Заочный bo'lsa ham o'qiyman. Ko'rinishingizdan mol doktorlarga o'xshaysiz. Klizmamidi bu? Каплица bu. Bu bu yoqqa tiqiladi, u yoqqa emas. Gipokrat qasamini ichganmisiz? Aha, ichganman. Endi mani qo'nim icharkansiz. Bilasanmi, man qancha odamni qutqaraman. Ukani qurbon qilib keyin boshlarkansiz-da. Og'rimaslik uchun nimadirlarni gapir. O'zbekiston jamoasi birinchi marta PUBG Mobile Global Championship turnirida qatnashadi. Rostdan. Aa, dunyoning eng kuchli jamoalarining ichida biz ham bormiz. Tomiring ko'rinmayapti. E, bu tomir turba emas ko'rinadigan. Turnir Bangkokda bo'lar ekan. Tomirga tushdim. O'zbekiston o'g'lonlaridan S4 Bad Boy, Glory, Ramzeslar bor. Ishqim, nogiron qilmasangiz bo'ldi. Ana, qilib bo'ldim, vohma qilasan. Ye, rahmat. Qo'lim ishlamayapti. Qo'lim ishlamayapti. San iflos yana shamolladingmi? Yo, tomog'imga narsa tiqilib qoldi. Qani tiqilgan narsani bir chiqarchi. Hozir o'pkam chiqib ketadi. Nima qilyapsan? Bu jonimni sog'inib ketdim. Voy, yaxshi eslatding. Hozir telefon qilaman. Qiling, man necha kundan beri buvimni ko'rib yotibman. Nima bu? Millionni konsertiga yig'layapsanmi? Ko'p kutdim-da chiqishini. Boshingni yana yuvdingmi? Shamollaysan-ku. Oppa, shamollab bo'lganman-a. Ruxshon! To'xtang, man shamollaganman. Jonim, san nemisil bo'lsang, man teraflyuman. Zaharni zahar kesadi. Bu yoqqa kel. Uni shayton yo'ldan urib jijji shamolladim. Kerak emas. Oxirgi najot shu. Uni man sizni hurmat qilyapman, siz hurmat qilmayapsiz lekin. Bu yoqqa kel. Ona! Mana bu tog'ora qayerdan keldi? Seningga suvchilar kelgandi. Qanaqa suvchilar? Bermam yo'q. Bugundan boshlab qizingiz uyda o'tiradi. Oyi, kimga ketishimiz kerak edi? E, kuyovga qo'shib bizlarni ham so'yib yuborardi. Akangni qamallab ketishini xohlaysanmi? Yo'q. Unda qisib yosh bola go'dagiga sovchi kelib nima bor? Aka, 2007larni bittadan bolasi bor. Nihoyat bersirabdi-ku bu qizingiz. Nimaga telefoni yoquv bo'lib turib ko'tarmaysan? Aka, men muzika eshitayotgandim, shuning uchun telefon doim yoqilgan turishi kerak. Jannat tubdan ishlatsang bo'lmaydimi? U yoqda ekran o'chirilgan holatda ham musiqani tinglash mumkin. U yoqda juda ham ko'p playlistlar bor. Umuman reklama yo'q. Eng qizig'i mutlaqo bepul. Google Play yoki App Store orqali yuklab olsang bo'ladi. Tez pastga tush. Bo'pti, men ketdim. Bor kiyimingni almashtir. Doim o'qishga shu kiyimda ketaman-u. E, aytganni qil. Ilohi omin. Sanga ham akendagi yigitlardan uchrasin. Astag'firullah deng, nafasingizni to'fonla o'chirsin. O'g'lim, seningni qiynab yubording. Ona, bilmaysiz-da, u mani g'ururim, u mani orim. Qanchadan qancha yomon bolalar qizlarni qaqshatib yuribdi. O'zingchi qancha qizlarni qaqshatgansan? Ona, baxudi ularni akasi yo'q edi lekin. Mo'nzachilar shu yerdamisizlar, kelib bitta. Ha, kiyim ko'rmagan, yasanvobsa yarim kechasi. Zatda o'qishga yangi kiyimlarda boraman. Sizga o'xshab yuvilganlarda emas. Voy bechora opani, o'tgan yilgi koftangizni borar ekansiz-da. Bozor o'rtasida yig'lading-u, koftaga pul yetmadi. Pul yetmadi emas, jannatdan mo bergilari kelmadi. Tasavvur qil, Ruxshon sevganing xiyonat qilgan bo'lsa-ya. Nafasingiz o'zingizga o'xshagan sovuq, Ruxshon vafodorlardan. Yana 7 da uyg'onmay umrimni yerkansan-da. Kunim sizga qolmasin, volidai muhtaramim turg'izanlar. Ha? O'ldiraman bitta aytganda uyg'onmasang. Nima qilyapsan? PUBG Mobile'da arena rejimi bor. O'yin 5 minut davom etadi. Qurolni tanlab, sразу jang boshlanadi. Shuni o'ynayotgandim, opa. Keyinchi. Hozircha ikkita kichkina xarita bor. Oddiy TDMdan tashqari boshqa modli arenada kutyapti. Tez yot, ertaga turolmaysan. Okey. Sal qoldi. Salfetka qat'iydi. Hozir kirganimda uyg'onmagan bo'lsang, remenda uyg'onasan. 70-75. Yo, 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 yo. Ona, apam kelyapti jiyanlar bilan, ko'p chilganman. Jiyanlaring bilan qo'shlaring. Hormanglar! Ulgurmadik. Hujumga! Qayt, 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 qayt. Qozonga tegma qo'ling bilan. Seni yaxshi ko'radida, shunga shunaqa o'ynaydi. E, suvda o'ynama, men qattiq qo'l tog'aman, tushundingmi? Agar bir jahlim Ah, jiminglar. E, telefonim joyiga qo'y. Telefoningiz boshidan qolsin. Nilufar, chiq, yordam ber. Aka, menga ham oson emas, tushuning. To'xta, to'xta, buni qaydan olding buni? O, kapelnitsa olayotgan deb olib ketdi u, ketirib ber. E, qo'shni, qanisiz? Ketmon zo'rib keldim. Qo'shni amaki. Ya, bolajonlar. E, qo'shni bekor bugun kelingizlar, jiyanlarim kelgan uyga. Nimaga bolajonlar, yaxshi-ku? Yemi, yemi, ketmon qani? Bir, ikki, uch deyman, qochamiz, hayma. Kelishdik. Bir, ikki, uch. Давай, давай, ketdik, ketdik, ketdik. Qizim qayerdasan? Ukalaringni dabdalasi chiqdi. Ona, men Ishonch do'konidaman. Bu yerdan 30-dekabrgacha istalgan mahsulotni xarid qilsangiz, xaridingiz summasi 3 million so'mgacha bo'lsa, bitta sovg'a. 3 million so'mdan yuqori bo'lsa-chi? Unaqada ikkita sovg'a berishar ekan. Bo'lmasa menga ham ol, lekin tez qayt. Xo'p, ona. Yana kim to'polon qilsa, shunaqa yopishtirib qo'yaman. Bu yomon, hamma joying og'riydi, yo'qdi. Ona, ukalarim yaxshi o'tiringlar. Xayr. Sog' bo'l, sog' bo'l, mayli, ha. E, o'rtancham qani? E, chelakda taq-taq qilib o'ynama, men jahlda.